Zo'r bo'libdi. Ko'ramizmi? Hı. Bormi? Zo'r bo'libdi. Zo'r bo'lmaydi deb o'yladim. Yo'q, вообще. Горбинка si yo'q. Mana. Ha. Mana ko'targanmiz. Iturib o'shanda ko'taramiz deb. Изгиб qilingan. Bu yerda отёк lari bor, konturlari bor. Burun uchi ko'tarilgan. Слишком yuqori ko'tarilib ketmagan. И nafas olganda ноздря lar bekilmaydi. Nafas olib ko'ring. Да. Bu yerda klapanlaringiz bor edi. И keyin qanotlari kichraytirilgan mana. G'alati ko'rindi ko'zi. Termoplastni hisobiga shunaqa Ko'zimga bo'ladi. O'rganmagan ekanman, g'alati ko'rindi. Voy, вообще четкий chiqibdi. Xuddi o'zimizga tashlagandek. Shunaqa chiqibdimi? Ha.